Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Sonora sahrosi Shimoliy Amerikadagi eng issiq joylardan biri. Lekin Meksikadan noqonuniy ravishda kirib kelayotganlarning ko'pi shu yerdan o'tadi. Halok bo'layotganlar bor, chunki oldingi lavhamizda tomosha qilganingizdek, bu yerda ob-hayot yetishmaydi. Yaqindan beri bir mahalliy tashkilot cho'lda suvlasha boshladi. You can walk for days. Bu yerda bir necha kun davomida yurib, na quduq, na buloq topa olasiz. Omadingiz chopsa, faqat molicha degan idishlarda o't o'sgan suv topasiz. Balki yomg'irdan keyin kichik loyqa ko'lmaklarga ko'zingiz tushar. Bu ham omad, aslida suv yo'q. Iste'fodagi harbiy Joel Smit Arizonaning Tucson shahrida joylashgan Insoniy chegaralar nomli gumanitar tashkilotida ishlaydi. Sonora cho'lida strategik joylashgan konteynerlarni toza va muzdek suv bilan to'ldirish uchun mas'ul. Axir suvsizlanish bu yerda o'limning asosiy sababi. Katta bochkalar o'rnatilgan. Hech qachon uchratmagan odamlar uni qahramon deb biladi. Ayrimlar esa boshqacha fikrda. Arizonada Minuteman loyihasi deb nomlangan guruh ham bor. Minuteman Amerika inqilobi qatnashchilarining nomi. Ular AQSh sarhadlarini qurol bilan himoya qiladigan ko'ngillilardir. Bu harakat vakillari noqonuniy muhojirlarni otib o'ldirishga ham tayyor. Kelgindilarga madad ko'rsatgan odam ular tomonidan qo'rqitiladi, dedi Juanita Malina. Afsuski, bu guruh suv konteynerlarimizni buzib yoki iflos qilib ketadi. Bizning urinishlarimizga doim qarshilik qilishadi. Aslida bizning maqsadimiz emigratsiya masalasi bilan bog'liq o'limlarni kamaytirish. Juanita Malina, Insoniy chegaralar tashkiloti asoschisi. Chegarani kesib o'tayotganda qanday xatarga duch kelish mumkinligi va yordam uchun kimga borish kerakligi haqida boxabar qilib boradi odamlarni. Chegara xizmati bilan hamkorlik qiladi. The last 3 years we've been right around. So'nggi 3 yil davomida yiliga 200 ta odam o'lgan edi. Bu yil bu son 100 ga teng. Bu Markaziy Amerika va Meksikadagi targ'ibot kampaniyalarimizning samarasi. Chegarachilar aytganidek, sayr harakat to'xtamayapti. Faollar konteynerlarni toza suv bilan ta'minlab turibdi. E'lonlar osilmoqda, varaqalar tarqatilmoqda. Joel Smith va Juanita Malina odamlar hayotini saqlab qolish insoniy burch ekanini eslatadi. Bizda Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai.